Yapıyor aka. Korrupsiyaga qarshi kurash departamentidan. Siz yolg'on guvohlik berishda hamda korrupsiyada ayblanyapsiz. Hujjatlar rasmiylashtiramiz, yuring. Aka, go'sht beraman. 10 kilo go'sht shundoq beraman. Aka, unda qilmang aka, qo'ying, qo'ying. Ha, oling. Yaxshiroq qilib bering, o'tkazsa barkada deb aytamiz. Mana. Zo'r go'sht ham qo'shing. Bo'ldi aka, bo'ldi. Kechirasizlar, kechirasizlar. Serjant Jo'raqulov. Siz qalbaki guvohnoma rasmiylashtirishda hamda hujjatlarni soxtalashtirishda ayblanasiz. Siz bilan mahkamada gaplashamiz. Yo, aka, uzr. Aka, shoshmang, shoshmang. Mana qara, qara aka. Mana oddiy studentman men. Student? Student bo'lib shuncha qilyapsanmi hali? Erta bir kun bir joyga o'tirsang. Bitta student bo'lib shunaqa ishlarga yuribsanmi hali? Aka, to'g'ri tushuning. Aka, mana shuna qilmasak go'sht yemayapmiz. Biz go'sht yemon qimmat bo'lib ketgan. 5600 so'm faqat rol tenga yetyapti aka. Yur. Qashqadaryo jo'larim ochib qolib ketdi axir. Yo, kallam yurib yorish kerak.